Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh, aziz yurtdoshlarimiz. Bugun 24 may sanasi bilan zavodimiz aktiv holatda, yigitlarimiz ishlayapti, mahsulotlarimiz tayyor. Gipsum Buxoro gips zavodi hamisha xizmatlaringizda. O'zbekistonni xohlagan joyiga yetkazib beramiz. Hamisha aloqaga chiqaverasizlar. Shu kun manzilimiz Xorazm, Samarqand, Jizzax, Zomin. Shu kungi manzilimiz shu. 150 tonna yuk chiqaryapmiz shu kun. Zavodimiz aktiv holatda ishlab turibdi. Hammaga rahmat. Kuzatishni davom eting, tepadagi raqamlarga aloqaga chiqing. Подписаться bo'lishni esingizdan chiqarmang. Подписаться bo'lishni esingizdan chiqarmang, iltimos. Buxoro gips hamisha siz bilan.